Toshkent, O'zbekiston poytaxti. Shu joylarda o'zim tug'ildim, o'sdim. Barcha esda qoladigan xotiralar aynan shu shahar bilan bog'liq. Lekin bilasizmi, mani yoshligimdan bitta savol qiynirdi. Nega poytaxt aynan Toshkent? Kim buni hal qilgan u va nima sababdan? Ikkinchi jahon urushi haqidagi sonlarimizga oz qoldi. Bugungi sonimizda esa siz Toshkentdan Qozog'istonga o'tib ketish xavfi va uni olib qolgan odamlar haqida bilib olasiz. Son nihoyatda qisqa, lekin qiziqarli bo'ladi. Shu uchun oxirigacha tomosha qilishingizni tavsiya qilaman. Aytgancha, O'zbekiston tarkibida bo'lgan Tojikiston nima uchun ajratilgani haqida ham son qilishimizni xohlasangiz, albatta buni izohlarda yozib qoldiring. Ya'ni Tojikiston deb yozib qoldirsangiz bo'ladi. Demak, biz boshladik. Bemani bexayol narsa ko'rishni kamaytir. Xuddi shunday. Xuddi shunday. Atrofga bo'lgan dunyo qarashini kengaytir. Xuddi shunday. Xuddi shunday. Vaqtingni zoya ketkazmay to'xta. Xuddi shunday. Xuddi shunday. Top million million ma'lumotlar. Xuddi shunday. Xuddi shunday. Lagos, Rio, Melburn, Sidney, Samarqand, Sankt-Peterburg va Karachi. Bu shaharlarni o'zaro nima bog'lab turadi va nega aynan Samarqandni ham yuqoridagi ro'yxatda ko'rishimiz mumkin? Javobi oddiy. Nomi keltirilgan shaharlar qachonlardir o'z mamlakatlarining poytaxti bo'lgan va turli yillarda turli sabablarga ko'ra bu mavqeini yo'qotgan. Jumladan biz bilgan va sevadigan Samarqand ham. Yaqin o'tmishga nazar tashlaydigan bo'lsak, ko'plab sabablarning yuzaga kelishini ko'rishimiz mumkin. 1925-yil aprelda O'zbekiston SSR poytaxti dastlab Buxorodan Samarqandga ko'chiriladi. Oradan 5 yil o'tib, 1930-yilda poytaxt yana o'zgaradi. Naqd ikkinchi marotaba. Rossiyada 1917-yilda Oktyabr inqilobi bo'lib o'tadi. Ushbu inqilob haqida batafsil Stalin haqidagi sonimizdan bilib olishingiz mumkin. Oktyabr inqilobidan so'ng Toshkent Turkiston SSR poytaxti deb e'lon qilingan. Keyinchalik O'zbekiston SSR tashkil topish davrida yangi Sovet Respublikasining poytaxtini tanlash masalasi qizg'in muhokama qilindi. 1924-yil oktyabrda milliy hududiy chegaralash natijasida O'zbekiston SSR tuzilgan. Bu vaqtgacha Toshkent Turkiston general-gubernatorligining poytaxti edi. Moskvadan kelishga qulay bo'lgani uchun. Lekin 1925-yil fevral oyida Buxoro O'zbekiston SSR poytaxtiga aylanadi. Ammo o'sha yilning may oyidayoq poytaxt rasman Samarqandga ko'chirildi va bu shahar 1930-yilning avgustigacha poytaxt maqomiga ega bo'ldi. 1930-yil 17-avgustda O'zbekiston SSR poytaxti Toshkent shahriga ko'chirildi. Bu shahar hozirgacha hududi va aholisi bo'yicha O'rta Osiyoning eng yirik shahri deb hisoblanadi. Xo'sh, o'zi nimaga mamlakatning bosh shahri ko'chirilgan? O'sha paytdagi hukumatimiz rahbari Yo'ldosh Oxunboboyev voqealar rivojini keskin o'zgartiradi. Qaysidir ma'noda u Toshkentni poytaxt bo'lishiga asosiy sababchilardan biri. Shu uchun uning shaxsiga to'xtalmaslikning iloji yo'q. O'zbekiston SSRning bo'lg'usi rahbarlaridan biri Yo'ldosh Oxunboboyev 1885-yil Marg'ilondagi Joy bozor qishlog'ida tug'ilgan. 1901-yilda otasi vafotidan so'ng Marg'ilondagi paxta tozalash zavodida ishlay boshlaydi. Oradan ko'p o'tmay 1904-yilda O'zganga jo'nab ketadi va 1914-yilgacha u yerda mardikor va hunarmand bo'lib ishladi. Oilasining moddiy ahvoli tufayli yetarlicha bilim ololmagan va shu sababli u savodsiz bo'lgan. 1914-yilda Birinchi jahon urushi boshlanadi. Bizni o'lkamizga egalik qilgan Rus imperiyasi Turkiston aholisiga quroldan foydalanishni o'rgatib, urushga jalb qilishni xavfli deb biladi. Shu sababdan Turkiston aholisi urushda front orti ishlarini qiladi, ya'ni Rus askarlari va oilasini boqish uchun ishlashadi. Mamlakat talanadi. 1916-yilda urush juda aktiv holatda edi. Bu vaqtga kelib urushda yutkazayotgan Rus imperiyasi turkistonlik erkaklarni frontda harbiy obyektlar qurish uchun olib keta boshlaydi. Asosiy boquvchilaridan ayrilayotgan va buni ustiga frontga mablag' va oziq-ovqat yuborishga majbur bo'lgan aholi juda nochor ahvolda qolgan edi. Norozilik boshlanishi tabiiy hol bo'lgan. Xullas 1916-yilda Turkistonni qo'zg'olon qamrab oladi. Bu qo'zg'olon mardikor
Ayollar qo'zg'oloni deb nomlangan. Yo'ldosh Oxunboboyev aynan shu yili Marg'ilonda bo'lib o'tgan qo'zg'olonda faol ishtirok etgani uchun 2 oy qamoqda o'tirib chiqadi. Aynan shu voqea uning siyosiy maydonga qadam qo'yishiga katta turtki bo'lgan. U 1917-yilda Marg'ilon tumanida qishloq kengashi raisi lavozimlarida ishlagan, shuningdek Marg'ilondagi Qo'shchi ittifoqi raisi ham bo'lgan. Oxunboboyev rasman 1921-yil may oyida kommunistik partiyaga a'zo bo'ladi. U bosmachilar harakati va uning tarafdorlariga qarshi faol kurash olib bordi. Harakat tarafdorlarini xalq va vatan xoinlari deb ataydi. Bosmachilar va umuman o'sha davr haqida batafsil bilishni istasangiz, izohda bosmachilar deb yozib qoldiring. Yo'ldosh Oxunboboyev Sovet ittifoqidagi milliy delimitatsiyada, ya'ni chegaralarni bo'lib olishda qatnashib, O'zbekiston Sovet Sotsialistik Respublikasining asoschilaridan biriga aylandi. U 1925-yilning fevral oyida o'tkazilgan O'zbekiston Kommunistik partiyasi qurultoyiga Marg'ilondan vakil etib tayinlangan. Keyinchalik O'zbekiston Kompartiyasi Markaziy qo'mitasi byurosi a'zosi etib saylangan. Adabiyotshunos va tarjimon Jamol Kamol shunday deb yozadi. 1937-1938-yillarda Fayzulla Xo'jayev, Akmal Ikromov kabi yetuk amaldorlar o'rniga savodsiz Yo'ldosh Oxunboboyevni Oliy Sovet rahbarligiga olib kelishdi. Tushunishingiz uchun o'sha paytda Oliy Sovet raisi degani prezident maqomida edi. Mashhur shoir Mirtemir haqida menimcha ko'pchiligingiz eshitgan bo'lsangiz kerak. Aynan mana shu odam Yo'ldosh Oxunboboyevga kotib bo'lgan va uning yozishicha Yo'ldosh Oxunboboyev hattoki imzo chekishni ham bilmagan. Buni o'rniga u shunchaki barmog'ini olib siyohga botirgan va qog'ozga tekkazib qo'ygan. Keyinchalik unga maxsus muhr yasab berishgan va Oxunboboyev bu muhrni bo'yniga ip bilan bog'lab yurgan. Xo'sh, endi Toshkentni poytaxt bo'lishi masalasiga qaytsak, aslida poytaxt masalasini faqatgina Oxunboboyev emas, butun boshli rahbarlar guruhi hal qilgan. Jumladan Fayzulla Xo'jayev va Akmal Ikromovlar ham o'z pozitsiyalarini taqdim etishgan. Sovet ittifoqi tuzilgan paytda mamlakat ichidagi qaram respublikalar chegaralari qayta tuzilgan va bo'lib berilgan. Jumladan O'zbekiston hududlari ham Oxunboboyevning shaxsan o'zi ham chegaralar belgilashda ishtirok etgan. Avvalroq aytganimdek, Toshkentni poytaxt bo'lishi sabablari bo'yicha turli konspirologiyalar bor. Ularni bir nechtasiga to'xtalamiz. Xalq orasida asosiy sabab deb Toshkent Qozog'istonga berib yuborilishi mumkin bo'lgani aytiladi. Batafsil to'xtaladigan bo'lsak, Azim Toshkentga o'sha paytdagi Qirg'iziston SSR ham da'vogarlik qilgan. Qizig'i, Qirg'iziston SSR hozirgi Qirg'iziston Respublikasi emas, hozirgi Qozog'iston hisoblanadi. Xullas, voqealar fonida o'sha davrdagi hukumatimiz tepasida turgan Fayzulla Xo'jayev, Akmal Ikromov va Yo'ldosh Oxunboboyevlarga Moskvadan kutilmagan xat keladi. Yuqoridan kelgan buyruqqa ko'ra Toshkent Qozog'istonga berib yuborilishi kerakligi aytiladi. Shuning uchun ham g'aroyib xabar davlat rahbarlariga yetkaziladi. Hech bo'lmaganda shaharning yarimi O'zbekiston SSR tarkibidan ketishi kerakligi uqtiriladi. Mana bu xaritaga e'tibor bering. 1925-yilda avvalroq Turkiston general-gubernatorligiga tegishli bo'lgan Sirdaryo viloyatining janubiy-g'arbiy qismida tashkil qilingan Qoraqalpog'iston avtonom viloyati respublika sifatida ajralib chiqadi. Shuningdek, Tojikiston O'zbekistondan ajratiladi. Hozirgi Bo'stonliq tumani o'shanda Qozog'istonga tegishli edi. Toshkent asosan Qozog'iston Respublikasi bo'sag'asida joylashgani uchun uni ushbu davlatga o'tkazish rejasi ustida ishlana boshlangan edi. Rejaga ko'ra, Toshkent asosan o'zbeklar yashaydigan qismi O'zbekiston SSRga qoladi. Qolgan qismi esa Qozoq SSRga o'tishi kerak bo'lgan. Agar shunday bo'lganida edi, hozirgi poytaxtimizning yarimi Qozog'istonga tegishli, qolgan yarimi esa bizga tegishli bo'lardi. Versiyalardan biriga ko'ra, chegara anhor bo'lishi rejalashtirilgan. Ya'ni tasavvur qiling, agar bu ro'y berganida, hozir men turgan Anhor kanalining chap tomoni, ya'ni Yunusobod tumanining katta qismi, Mirobod tumani, Yashnobod, Mirzo Ulug'bek, Yakkasaroy tumanlari Qozog'istonga o'tib ketgan bo'lardi. O'ng tomoni esa eski shahar, ya'ni Shayxontohur, Olmazor, Chilonzor, Uchtepa va boshqa tumanlar O'zbekistonda qolgan bo'lardi. Bo'stonliq esa u paytda Qozog'iston SSR tarkibida bo'lgan.
Yuqorida ta'kidlab o'tilgan uchala rahbarlar zudlik bilan maslahatlashgan holda bir qarorga va ayni paytdagi yagona variantga to'xtalishadi. Bu ham bo'lsa poytaxtni Samarqanddan ko'chirish. Aynan ushbu variant Toshkentning hayotini saqlab qolishning birdan-bir yo'li bo'lgan. Rahbarlar Moskvaga xat yuborishadi va juda ayyorona argumentlarni ishlatishadi. Dunyodagi deyarli barcha davlatlarda poytaxtlar o'zining geografik o'rni, rivojlangan iqtisodiy tizimlari va resurslari bilan boshqa shaharlardan ajralib turadi. Xuddi shunday kriteriyalar bizning shaharlarimizga ham mos keladi. Toshkentda boshqa shaharlarga nisbatan infrastruktura rivojlanganroq bo'lgan. Rus bosqinchilari Turkistonni bosib olgan paytlarida Toshkent ularning markazlariga yaqinroq edi. Qolaversa, mamlakatning boshqa paxta rayoni hisoblangan Farg'ona vodiysi bilan Toshkent qo'shni hisoblanadi. O'sha paytda Farg'ona vodiysi O'zbekiston SSR iqtisodiyotiga qishloq xo'jaligi orqali katta hissa qo'shgan. Toshkent logistika jihatdan Samarqandga qaraganda qulayroq bo'lgan. Yangi poytaxtda transport tizimlari ham rivojlangan edi. Aynan shu jihat Moskvaga poytaxtni o'zgartirish kerakligi haqidagi xat uchun asos bo'ldi va bu o'z natijasini bergan. 1930-yil 17-avgustida poytaxt ko'chirilishi haqidagi qaror qabul qilinadi. Hujjat o'zbek tilida, Kirill alifbosida tayyorlangan, lekin hozirgidan ancha farq qiladi. Xullas shunday qilib, Toshkent va uning sharqiy hududlari O'zbekistonda olib qolinadi. Shunday qilib, Toshkent hozirgacha O'zbekistonning poytaxti bo'lib kelmoqda. Uning ushbu maqomga erishish tarixi mana shu edi. Lekin, keling bir tasavvur qilib ko'ramiz. Balki agar kelajakda poytaxt Toshkentdan boshqa shaharga ko'chirilsa, sizningcha bu qaysi shahar bo'lar edi? O'zi umuman O'zbekiston chegarasining o'zgarishi yoki ruslar kelgandan keyingi Toshkentdagi ahvol sizga qanchalik qiziq? Albatta o'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Bu xuddi shunday kanal edi. Omon bo'ling. Hey stop, keyingi kadr, motor kamera. Bu ko'rsatuvda hatto qanot yozadi kameram. Faqat qiziqarli fakt, foydali kontent kuzatar bizani pensioner yoki de student. Xuddi shunday tarzda davom etadi kanal. Xuddi shundan qasi bitta o'xshashi sanavam. Hoziroq yoqib qo'ng'iroq bo'lgin obuna. Like va komment ayamagin so'ra.